Ташкент телеканалы да Сайор камера. Başım hani geplerimi hamasını çıkarıyordu. Domlum bilen Gorku'ya iki sütüden yer ver hamiselle dedim. Mozarı tepkile mozarı nakıldır vasselle dedim. Bunu ya papugunu pas ettirdiğin ana kale bağırdır. Nasıl diyettim? Ben kaptım bu kulatı. İşi sağıp gideyim dedim. Halka sözü otmasa ne kılıp reis bunu oturup diyek. Biz Covid var, balalı afeti var. Если есть такая возможность, конечно, надо помогать. Алта идите, модный ордан берет. Больше охарги с нами аламбис. Что бы нам тюбиды. Сайор камера. Сайор камера. Bugun tasvirga olish ishlarini Toshkent viloyati, Toshkent tumanida olib bordi. Tumandan yo'llangan murojaatlar dolzarb va yechimga muhtojligi bilan e'tiborni tortadi. Jamoliddin Mirzo Qosimov tomonidan yuborilgan shikoyat xatida u oilaviy nizo sabab ota uyiga kira olmaganligini, tuman hokimi sobiq o'rinbosari Rahimboy Turg'unov, Majnuntol mahalla fuqarolar yig'inining sobiq raisi Jahongir G'iyosov uning ahvolini tushunib, mahalla idorasining bir xonasini ajratib berishganini bayon etgan. Biroq ayni qish chillasida ular murojaatchining homilador ayoli bilan yashayotgan joyidan majburlab chiqarishadi va sohibkor mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 40-50 yillik eski qabristondan odamlarga yer berishganini va unga ham joy ajratib berishlarini aytadi. Ikki qatida bolasi yaqinda tug'sa, bu haqqa boradi. Bu uy hech kim uyga qo'ymaydi u. Bunga bir yo'lini qilaylik. Yo'q, men qo'ymayman. Qo'ymasa seni bolaymi dedim. Olib chiq, ko'rpa yostiq olib chiq, men bunga joy topaman dedim. Uyidan ko'rpa yostiq olib chiqdirdim, majburlab. Olib kelib, sesevitda bitta xona bordi, kichkina xona. O'sha xonaga joyladik, elektri ham yo'q. Yonimdan pul to'lab, elektrikni olib kelib, bularga elektr o'tkazib berdim. Sayyor kamera yuqorida tilga olingan murojaat egasiga ajratilgan qabristondagi yerni ham tasvirga oldi. Bu qabristonning bir qismiga allaqachon uy-joy qurilgan. Ikkinchi bo'lagi g'ish devor bilan o'ralgan. Jamoliddin Mirzo Qosimovga atalgan joy esa shu zaylda turgan ekan. Bu eski qabriston edi. Kesan mozor usti mana bu uy turibdi. Mana bitgan uy turibdi. Hay, bitib qopti. Hayron bo'ldim. De, kim anaqa ruxsat berdi deb shunaqa dedim. Deyne keyin mahallaga chiqdim de ana qildim. Nimaga ko'r mozor ustiga anaqa savatdilar. Uy savatdi kim ruxsat berdi desam, ha domla ekan, domlaga uy kerak ekan dedi. Manta uchga bo'lib qo'yibdi tag'in. Endi keyin hokimiyatga chiqdim. Yuristni oldiga kirdim. Men aytdimki, ukam, men rayon yuristisan dedim. Mozor ustiga dedim, uy quriyapti bular. Nimaga hech kim qaramayapti desam, hayron bo'ldi de. Kim anaqa ruxsat beribdi dedi. Bilmayman kim ruxsat berayotganini dedim. Shunaqa ana qildi dedi. Kim bergan bo'lsa bergandir sovatdi. O'zicha sovamagandir, birov bergan deydi sovatdi. Deb shunaqa degandek keyin u ertasiga ketdi. Yurist, rayon yuristi kelib, mahalla komissiyasini chaqirib, bo'ldi, mozorga mamnisini surib sop qo'yibdi. Qolgan joyiga tegmanglar deb qabr temir bilan hamma yog'ini o'ratib, hashar qilib o'ratib ketibdi. 2 yil o'tdi oradan. U yigit boshqa ishga ko'tarilib ketdi yuristi. Mana men bu yerga kelmay qo'ydim. Men bu yoqqa tag'in bir ishim tushib qolib, o'tsam, men bu g'ish terib qo'yibdi meni yoniga deb, uchinchi tag'in joyi turibdi. Hokim mo'nini sho'piriman dedi. Unga men uchinchi joyi ana qilish kerak ekan. Olgandi. Sho'piriga rostdan men g'ishdan orqadagini olasan. U yerda Qur'on o'qib o'qiversang, o'tiraversang hech nima qilmaydi. Go'rda ana qilmaydi. Uysiz ekan muhtoj ekan. Uysiz ekan, muhtoj ekan. Nechinchi yildan beri bu qabristonga odam qo'yilmayapti. Buchi ancha yildan beri qo'yilmaydi. 20 yil, 10 yil. Undan ham oshiq bo'lsa kerak, menimcha 20 yil, 30 yil bo'lib qolgan. Qishloq aholisini mozori bo'lgan. Mozori bo'lgan, shu yerda kimlandir anaqa bu yerda mashhadda aholini birini buvlari yo buvalari bor. Mashhadan o'tganlarida mana bu xonadonlar mashhad anaqalar qarab, mana bular yaxshi o'ralgan edi. Odam vijdoni qabul qilmaydi. Qizim go'rli turibdi. Endi hozir butga bergan bola anta urus mozori oldida bitta kichkina xonada shunda ilonlar anaqalanchi o'sha yerda bolalarim bilan bitta xonada o'shani anaqa qilgan ekan, bergan deb qurgan ekan. Bir qarashda bu yerda qabrlar borligini anglash qiyin emas. Kimlardandir ota bobosi yotgan bu maskanga uy joy qurish uchun ham tegishli idoralarning ruxsati, hujjati kerak emasmi? Mahallaga chiqish ana hokimiyatdan kelishibdi dedi. Dek tavakkal degan diniy ishlar bo'yicha mo'un ekan. O'sha sho'piri bilan anaq keldi.
Gurkov'u çakırıştırıştı, mahalle komisyası. Domlum bilen Gurkov'u iki sütudan yer bir amisyalle dedim. Mozarı tipkile mozarına kıldırvasıyla dedim. Bir hafta dedi, kış şap gitti dedi. Boldu opa dedi, şey, rayonu anakası etti, hakimi mağını. Bir hafta dedi, kış şap gitti dedi, bana başlayı. Ben yozganım yemeği o pahta mahalle deyken. De mahalle de çıkan adamla çıksan, bana dokumentim vardı. Bana bulanı dokumenti, olup gitken 96. yıldaki kışlağına Silsevitli reisinin namından bile bulak notkova gendi bana. Maşı Gurkov'a çıkarken kararı. Bile bitti ok kağızgı piçet basıva gendi. Bile arkaya barıp tuğulda gendi. Maşı nakı bulaga dokument kibergen. O eski bugamına turptu. Anta kiçkini bolana görüp turptu. De kızım yolup gitme gendi. Yolup gitme gendi. Bu anakı ruhla çirkinliydi. Kare bana deval olup koyganı. Sayar kamera. Gurur masalasını bir çetke sürüp Toshkent tumani hokimiyatiga qayta-qayta qo'ng'iroq qildi. Ulardan manzilga kelib izoh berishlarini so'radik. Biroq biz kun davomida tuman hududida yurgan bo'lsak-da, mutasaddilar izoh berishni o'zlariga lozim topishmadi. Shu bois tegishli hujjatlarga e'tibor qaratdik. Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 15-fevralda muqaddas qadamjolar, ziyoratgohlar, masjidlar va qabristonlarni obodonlashtirish ishlarini samarali tashkil etish to'g'risidagi 120-sonli qarori qabul qilingan. Qaror bandlarida keltirilgan ba'zi holatlarga to'xtalib o'tsak, unda qabristonlarni obodonlashtirish va saqlash borasida bir qator kamchiliklar kuzatilayotgani va ba'zi mahalliy hokimliklar, mutasaddi tashkilotlarning loqaydligi, e'tiborsizligi natijasida ko'plab qabristonlar nochor va tashlandiq ahvolga kelib qolgani. Ayrim qabristonlarda ularga tegishli hududdagi yerlar o'zboshimchalik bilan o'zlashtirilib, uy-joy qurish kabi diniy va milliy qadriyatlarga zid ishlarga yo'l qo'yilayotgani ta'kidlab o'tilgan. Baytim, kim buni anaqvat edi? Mahalla komissiyasiga etsam, men ham bilmadim, xolinchib keyin eshsam, ham Gorkovga beribdi, deb shunaqa deydi. Kim beryapti? Yosib Jahongir beryapti. Maytim ki Gorkovga uy kerak, domdagi uy kerak dedilar dedim. Maytim ki mozarga tegmaylar dedim dedim. Men dedim ne yana hokimiyatga chiqdim. Hokim o'zgargan ekan, yangi hokim saylanmagan ekan, hokim Imomovni Rahimjon degan nomiga kirdim. Nahotki mozor tinch qo'ymaysizlar. Hokimlik tomonidan holat bo'yicha izoh bermaganligi sabab sayyor kamera uy-joy qurgan va yer ajratilgan fuqarolarni suhbatga tortdi. Sayyor kamera murojaatchi Jamoliddin Mirzaqosimov ayni paytda oilasi bilan istiqomat qilayotgan uyga bordi. Mana shu yerda Toshkent tuman hokimiyati qurilish Turg'un Rahimjon aka men qiynalganim uchun bergan edi 2018-yil qon dokument hujjatlari bilan. Keyin o'zim ham shofyor bo'lib, haydovchi bo'lib vazifa olganda o'zim rahbarim, yoshlar siyosati rahbarim birga kelib, shu yerda dokumentlarini qilamiz deb ruxsat olib qurilish boshlagan edim. 31-dekabr kuni 2018-yil kuch kirdik o'tga. Keyin hujjatlarimga dalolatnoma ani kadastr anaqasiga olib berdim, hamma hujjatni 3 marta rad javobini oldim. Sababi bu yerda mumkin emas ekan qurilish, kadastr bo'lim boshlig'i menga nima qildi? U yerda yo'l bor deb tushuntirib yetishdi bizga. Keyin yana men qaytadan murojaat qildim, qarorini qilib beramiz deb yetishdi. Lekin mana shu kunga kelib, o'tgan kuni boradim, mumkin emas deb yetishyapti. Hozir mana sarsongarchilik qurilishi ham boshlamayman, yosh farzandim bor. Hadam ikki oydan keyin qish kirib keladi, kasim yo'q, svet o'chirishim yo'q. Keyin ishlayotgan joyimni chaqirtirgani uchun bo'shatib yuborishdi hozir ishda. Hozir turdivoyli ishga kira olmayman. Mahallaga ham murojaat qildim. Ular ham yordam berishmayapti. Yo'q, o'zim bo'shadim. 450 ming oylik bo'lgan uchun ishlab o'sha yordam qilaman degan shu uchastkani olib qurilish qildim. Ko'chib chiqdim mana hozir. Lekin dokumenti yo'q, noqonuniy deb qilib beramiz deyishgan. Hozir mumkin emas deyishyapti. Hech kim hujjat ham yo'q, boshqa ham yo'q-da. Ishladi er xotin. Antikorrupsiya sexiga ishladik. Keyin Urizorda shokolad zavodida ishladik. Keyin bolam bo'lib qoldilar. Ikhat bo'lganda taksi ko'z bo'lganmi ishlab yurardik. Keyin hokimiyatga kelganimizda
mazamiz qochqol uji qonimanda tug'adigan uydan kelganman. Keyin keldik qishda fevralda qolib ketganmiz ko'chada erxot skameykada o'tirib chiqib qonimanda muzlab qolganmiz. Hokimiyatga yugurdik mani yotqizib tashladi pensiyaga. Hokimiyatmi? Ha, og'ir voy tug'ib qo'yadi hozir uni ham naqa deb. Keyin shunaqa qildik. Keyin vaqtda anaqandijo oldiga bordik Rahimjon ekan oldiga. Shunaqa qabulga kirdik. Hokimi qabul edi, hokimi qabul emas, Rahimjonga qabul qildi. Mana shunaqa bordik, keyin mayli beramiz, sizlarga yordam beraman dedi. Keyin mana shunaqa berdilar, 2 sutka yer, mana shunaqa. Birinchi mozori berdi, u mozor ustini. Endi uyqib yasa bo'lmaydi, o'tdi. Biroq Jamoliddin Mirzaqosimovning bu yerda imorat qurishiga ba'zi e'tirozlar bo'lgani bois, Majnuntol mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan yana bir qabristonning yonidan yarim sutka yer ajratib beriladi. Dekabrda anaqa Jahongirga joylashtirib qo'ydi anaqaga. O'zi idoraga bitta xona. O'ylab so'ylab u yerdan ham qo'ng'izqalar hamma narsa bor. Rahmat berdi-yu, endi prosta dekabr kuni chiqarib qo'ydi. Suvi. Bu yerda pechkasi yo'qmi? Svet yo'q, hali ulamaganlar. Yengil kuni kechqurun chiqib keldi, abitdan keyin ko'chdi. Qor yog'ib yotibdi. Dekabrda mana shu yerga kirgansiz. Yengil kuni ko'chib keldi-dik. Issig'i chiqib, doktormi doktorga ko'rdi, unnamadi. Oyim olib kelgan o'zimda ko'rsataman, puling bo'lmasa deb. Qatta borasiz, pulim yo'q endi. Yaxshi erim ana qilib, kechkalar yog'ishdan qilib, biroz qiynaldik. Mozordagilar kelishdi, to'polon qilishdi. Oyim uni endi mashina o'tadigan yo'l qolsin. Bizga mashina o'tadi, yo'l ozgina tortgan bo'lmasa, tepaga ustingdan yozamiz deshti. Kirish eshigi bu yoqdami qabristonni? Yo'q, bu yoqdamiz. Endi mashina o'tadigan yo'l qolsin deshiyapti-da. Hozir men hujjatlarimni rasmiylashtirishim kerak, ayolimni propiskaga qo'yishim kerak. O'shanga hokimiyat yordam bersin deb chaqirtirdim ariza bilan. Undan oldin silsevetda bir xonasida o'tirardik, qish. Qish vaqtida bizani chiqazishdi. U mumkin emas ekan. O'shanga hokimni o'zlaridan men iltimos qilib, endi men chaqirib hokimiyatga borib, anaqa endi kirgizishmadi. Hokimiyatga hokim oldilarga shu murojaat qilaman, o'zlaridan yordam so'rayman deganimda, o'shanga hokim agar yordam qilsalar, shu dokument qilib bersalar, bir sutka yer o'zi. Sizdan shu yerda o'zingiz topganmidingiz yoki kimdir sizga tavsiya qilganmidi? Menga qurilish hokimi o'zi kelib tavsiya qilgan. Undan oldin qaynama mozori bor, bu yerda 50 yillik u yoqqa olib borishganda bir ayol kelib, mumkin emas deganda u yoqni atkaz qildi. Mana mana shundan qurilgan, hech kim senga qo'ni qo'shilar ham rad qilmaydi. Dokumentlaringni o'zimiz bo'yinimizga olib qilib beramiz deb aytishgan. Kim qurib berdi sizga? Men o'zim qurdim shu joyni. O'zim kuchim bilan faqat mana shu fundamentni ustalik kuyib ketdi, u yoqni o'zim qurdim. Ichlarigacha bir Malar Rocker o'zim yordam qilib, tomlarigacha qo'ni qo'shnilarim guvoh. O'zim bitirdim. Ular bo'yinlariga oldilar, tekshirish kelganda men yordam qilaman, mana shu bolaga pulni yanda qilaman deb kelgandan keyin 300 ming, 400 ming, mana shunaqa qurilish hokimi Turg'onov Rahimjon ekan, lekin 500 ming, 1 million o'zlari chin ko'ngildan berdilar. Men uni tan olaman, rahmat shunchalik. Lekin agar hozir 5 million yordam ko'rsatilgan haqida gap bo'lsa. Yo'q, yo'q, yo'q. 5 million hokimiyatda ishlaganimda kredit olganman, hozir to'lab kelyapman bankdan. Lekin to'lab kelyapman, vaqtini kechiktirmasdan. Mahallaga borib, nima qilib telefon qilib yoblasa so'rasiz, voy deb baqirib chaqirib tashlaydi-da. Ana kuni ham yaqinda pasport ko'piga olib ketdilar. Kim mahalla raisi? Yo'q, rais emas. Xotibalar telefon qilib aytdi, olib borib berdim. Hokimiyatdan patarka berayotgan. Borib so'rasam, yo'q, patarka ham yo'q, pasport ko'piga ham yo'q. Qani desam indamaydi. Erim ham bor, yo'q dedi. Mahalla bola puli bermaydimi sizga? Anaqam yo'q, pas nima? Propiska. Propiska ham yo'q, yo'q, bitdi. 6 yetim moddiy yordam berib, mana shu oxirgisini olamiz. Shu bilan tugaydi. Unga bu yerda imorat qurib yashashi mumkinligini aytib, vaqti soati kelib uyini hujjatlashtirib berishga va'da berishadi. Biroq fuqaro shu paytgacha bir xonadan iborat uyiga egalik huquqini tasdiqlovchi hujjatni ola olmagan. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi prezidentining fuqarolarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar hamda o'zboshimchalik bilan qurilgan turar joylarga nisbatan mulk huquqini e'tirof etish bo'yicha bir martalik umumdavlat aksiyasini o'tkazish to'g'risida 54/21 farmoni va mazkur hujjat ijrosini ta'minlash maqsadida Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 21-iyundagi 461 qarori qabul qilingan edi. Jamoliddin Mirzaqosimov ayni shu qaror asosida uy-joyiga egalik huquqini tasdiqlash uchun tegishli tashkilotlarga murojaat qiladi va rad javobini oladi. Biz borib o'sha bolam bilan ko'tarib borsam, yo'q, bo'lmaydi, noqonuniy deb qaror chiqarib berdilar. Boshida SSB'da turganimizda yordam berdilar.
bir qop un, go'sht, bo'sh yo boshqa yordam berishmadi. Uyun joy masalasi, yo masjidni to'g'irlab yordam qilib bersan, yo boshqa joydan berib qurib anaqa yordam bersam ko'rayman. Xullas fuqaro otangga bor, onangga bor qabilida sarson bo'lib yurganida hokim o'rinbosariyu mahalla raisi boshqa ishga o'tib ketadi. Hozirda oila juda tang ahvolda, qiynalib yashamoqda. Sayyor kamera qo'lidagi Majnuntol mahalla fuqarolar yig'ini tomonidan tasdiqlangan dalolatnomada oila kam ta'minlangan oilalar ro'yxatiga kiritilgan hamda ular yashab turgan uy hashar yo'li bilan bunyod etilgani qayd etilgan. Biroq yuqorida eshitganingiz kabi murojaat egalari qishning sovuq kunida mana shu bir xona uyni qo'shganini aytishdi. Когда пришли они сюда, я говорю, кто вам здесь дал? Они говорят, вот с хакимиата дали. Я говорю, что с хакимиата нормально землю не могут дать? Говорю, здесь вообще не человеческие условия. Да, земли больше нету, что ли, у нас? Нет, вот сказали, вот только вот здесь, короче. И вот, ну ладно, какую-никакую дали землю. В общем, а теперь не дают решения. Чтобы ему оформить кадастр, нужно решение. А хакимиат не дает решения. Сайор камерана ойлантырген савол. Har qadamda qurilish va obodonlashtirish ishlari amalga oshirilayotgan Toshkent tumani hokimligi bu oilaga ham yordam qo'lini cho'zishiga nima xalaqit bermoqda? Hozir to'xtatib qo'yganman, mana shag'al to'kkanman, turpoqman, bir mashinada to'xtatdim, buziladi degandan keyin. Nima ketsa uyilib ketadi, qo'shinlar ham to'polon qilishi mumkin-da, o'shanga qo'shinlarga zon yetmasdan buziladi degani uchun to'xtatib turibman. Lekin o'zim qurib, bu yo'llarni bitirib Mamma yo'lni ham to'smaymanmi? To'smayman, menga hovli bo'lsa bo'ldi. Jamoliddin Mirzaqosimovning oilaviy nizolari o'z yo'liga. Ayni vaqtda u kam ta'minlangan, qaramog'ida ayoli va yosh bolasi bor, yordamga muhtoj fuqaro. U tuman hokimligidan o'ziga tegishli imoratiga egalik huquqini tasdiqlab berishlarini istayapti. Agar bu narsaning iloji bo'lmasa, 2 sotix joy berishsa, yana o'z mehnati bilan uy joy qilib oilasiga tinchlik, xotirjamlik olib kirmoqchi xolos. Muborak Ro'zoida. Bu kabi dilni xira qiladigan holatlarni tasvirga olish va efirga uzatish oson emas. Ayni shu o'rinda har bir amalga oshirilgan va oshirilmagan ishning javobgarligi borligini ta'kidlab o'tishni lozim topdik. Umid qilamizki, Toshkent tumani hokimligi mutasaddi vakillar Jamoliddin Mirzaqosimovning uy-joy masalasida jo'yali yechim topilishida ko'mak berishadi. Sohibkor mahalla fuqarolar yig'inidagi tashlandi qabristonda ham vazirlar mahkamasining qarorida ko'rsatilgan obodonlashtirish ishlari tez kunlarda amalga oshiriladi degan niyatda navbatdagi manzilga yo'l olamiz. Sayyor kamera. Navbatdagi murojaat tumanning E'zoz mahallasi Yangiobod ko'chasida istiqomat qiluvchi fuqaro tomonidan yo'llangan. Manzilga borib aholi bilan ularni bezovta qilayotgan muammolar haqida suhbatlashdik. Ko'chalarimizda svetlar yo'q. Bir chiqib aylanadigan guzarlarimiz yo'q. Atrofni tasvirga olar ekanmiz, ko'chaning bir tomonida xususiy tadbirkorlik korxonasi va sut firmasi borligini ko'rdik. Mahalla raisining izoh berishicha, sut firmasi qurilganida bu yerda xonadonlar bo'lmagan. Vaqt o'tib, aholiga uy joy berilishi natijasida xonadonlar soni ko'paygan. Bizda hozir masalan hech qanaqa bir kamchilik joyini o'zi yo'q mahallamizda. Shu paytgacha mana mahallamiz hududida to'yxonamiz yo'q edi. To'yxona mana tadbirkorlarni ayqarasmi ko'magi bilan to'yxonani ishga tushirdik to'yxonamiz. Ha, 2 yil bo'ldi to'yxonani tushirganimizga. Keyin mana masalan do'konlarimiz yo'q edi. Bir sartaroshxona, do'kon, xudogish hammasi o'shalar bitdi. Mahallamizda masalan obodonlashtirishga keladigan bo'lsak, bir oyda Zangiota obodon nur raqamidan shartnomamiz bor. Bir oyda 2 marta keladi. Hududimizda bironta joyda musor yo'q. Bironta joyda musor yo'q. Endi hozir bu yerga endi kelajakdagi qilayotgan ishlarimiz mana hozir tuman hokimligini yordami bilan faollarimiz yordami bilan mana agrofirma yeridan bizga yer ajratib berdi. Mahalliy idoralarda mahalla guzari qurish niyatimiz bor. Bundan keyingi qilayotgan ishlarimizdan bittasi. Undan keyin yana bittasi mahallamizda kanalizatsiya yo'q. Shu fuqarolar bilan birgalikda o'sha kanalizatsiya o'tkazishni rejalashtiryapmiz. Xudo xohlasa o'z kuchimiz bilan mahallani ko'magida tadbirkorlarni yordamida qilish niyatimiz bor. Shu shuncha yil davomida aholimiz qiynalyapti. Misol uchun mana yo'nalishi uzoq edi 465 sonli
faollarimiz bilan birga borib boshqa qilib 65 kishi olib keldik mana 65 mana masalan Fozilovdan Paxtakorga qatnaydi. Bular yo'nalishi studentlarimizga qulay bo'lgan bo'lish maqsadida qildik shu narsalarni. 2 yil oldin xuddi mana shu turgan ko'chamizga mehnat zavod tarafidan asfalt qilib berildi. Juda yomon bo'lib ketgan edi. Hozir asfaltimiz yaxshi. Ko'rib tursizlar. Bundan yomon. Yemilgan joylar bor endi. Endi masalan bankni guzar qurganimizda mana mashga quriladi guzar. Guzar mana shu burchakka. Juda katta guzar tushadi. Ana o'shanda qiyanda xudo xolisi homiyimiz tomonidan yana boshqatdan asfalt qilamiz. Tungi yoritish chiroqlarimizni hozir asosan hozirgi paytda dasturga kirgizilgan. Viloyat hokimimiz ham aytdilar. Mana katta ko'chalarimiz, g'ilamli shoh ko'chalarimiz deymiz, o'shalarga tungi chiroqlar o'rnatilib bo'lindi. Bu yog'iga endi hozir mana 2021 yilgacha bo'ladi. Ungacha mana aytdilar, shu tashabbus ko'rib tadbirkorlar tomonidan o'zingizlar hozircha qilsanglar, o'zingizlar qilib turinglar. Mana shu homiylar tomonidan boshqadan deyilyapti. Oldin ruxsat yo'q edi tungi chiroqlar qo'yishga. Hozir mana ruxsat beryapti. Aholining e'tirozidan kelib chiqqan holda ichki yo'llar, simyog'ochlarning holati qolaversa, tozalik ishlari qanchalik yo'lga qo'yilganligini o'rgandik. Mahalla ichidan o'tgan ariq chiqindiga to'la. Boz ustiga mahalla idorasi oldidagi ichimlik suvi quvuri ham yorilgan. Mahalla raisining ta'kidlashicha, bu tuman suv oqova korxonasi ta'mirlab ketganidan keyingi ahvol ekan. Tadbirkor tashabbusi bilan bunyod etilgan bekat ham aholi tomonidan juda xunuk ko'rinishga keltirib tashlangan. Aholining e'tirozini 100% o'rinli deya olmaymiz, biroq o'z yechimini kutayotgan aholi foydalanishidagi ta'mirtalab yo'llar, ko'cha chiroqlari masalasi bor. Mahallani bilmadim endi bu ko'cha qanaqa ekanligini. Lekin daryo tomonlar hammasi qariydi. Hamma ko'cha boshlar o'zi qariydi. Yetkazni qildiradi. Boshqa gap bu yoqdalarda bo'lishi mumkin. Lekin mana bu zavod bor, baloli ofati bor. Turpoqlari tashigari-tashigari mana shu trotuar bo'ylab bosh bo'yigacha. Ya'ni uni bu xonadonlari qayoqqa olib borib tashlash kerak. Permanent chegara o'zi daryoda. Lekin bu yerdan 70 tonnadan 80 tonnali mashina Permani mashinasi yuradi, unaqa katta mashina emas. Bilamizki, o'zbekchilikda atrof muhit tozaligi va ozodaligiga e'tibor bermaslik uyat hisoblanadi. Mahalla raisi ham bosqichma-bosqich ravishda barcha ishlarni amalga oshirish tadorigida yurganligini aytdi. U yo 2-chi darajali ko'chamizda, 2-chi darajali endi aholi asosan bu yerdan yuradi. Buni mana endi xudo xolisa bu yilgi dasturga kirgiza olmadik. Osha men hokimimiz bilan gaplashdim. Bu yerda bor, men yana bitta mustaqil ber ko'chamiz bor. Xudo xolisa men har anaqada kvartalda beraman anaqasini. Ha, yozma ravishda tuman hokimligiga, yo'l qurilish boshqarmasiga berganman. Endi mana shu 20-chi yilga xudo xolisa mana shu aytayotgan ko'changiz, keyin yana o'sha men aytayotgan o'sha asfalt qilinmagan ko'cha, yomon bo'lib ketgan ko'chamizni qilib beramiz deb vaqtida va'da qilishyapti. Mana ko'rib turganingiz tadbirkorlik subyekti hovlisidan chiqarilgan suv quvuri. Aholi so'zlariga ko'ra, yoz oylarida ariq suvidan noxush hid chiqib, ularni bezovta qilar ekan. E'tirozlarni inobatga olgan holda korxona rahbarini suhbatga tortdik. Shu yerda mana oldik 2017 yil olganmiz. Polni dala joy bo'lgan bo'ldi. Hozirgi kunda bir SP firmalarimiz bor. Turkiyadan kelgan, Xitoylilar kelgan. Mana shu aholidan bir 40 ta 50 ta odam ish bilan ta'minlangan. Endi ish bizi hozirgi kunda lakka kraskalar ishlab chiqazamiz, kelgan plastik ishlab chiqazamiz, kelgan konditorskiy mahsulotlar ishlab chiqazamiz, kelgan plitalar ishlab chiqazamiz. Xudo xolisa har xil yo'nalishlarda, xudo xolisa shu 2020 yilda 100 ta 120 ta mana shu aholini ish bilan ta'minlaymiz. Hozirgi kunda 40 ta odam bilan ish bilan ta'minlaganmiz. Endi ish bor joyda ozgina kamchilik bo'ladi, buni bartaraf qilib qo'yamiz. Mana oqova suvlarni. Bu o'zi nimaning suvi? Bu suv yer tagidan chiqayotgan suv. Lekin aholi unaqa deyishmayapti, chiqindi suv deydi. Yo'q, chiqindi suv emas, chiqindi suv kelmaydi. Yo'q, kidiyo uni. Chiqindi suv emas. Yo'q, bu yerda masalan yer tagidan suvni sug'ib olib, stanokka sovutib, keyin buni qaytarib chiqazib olamiz u suvni. Nima gapirishlar bilan? U ishlatilmaydi, faqat stanokka sovutamiz uni suvni.
خدا خالصه محل دیل بزده ناگاز مز بیت شو سو خدا خالصه سو نه بعد طرف قلم مزه کت ماشین بزن خود دو دگی مز بود کیچی نه ماشین قوی گم مزه ولی هم کوی گسته با اخال ایتشت کت ماشین یوگ مسند گن نکی کت ماشین تاش کردن یوگ ده بیاد نه کیچی نه ماشین کچ کت دارو زم مزه با کت دارو زم مزه با این خدا خالصه مشله گ پول نه آرچی کم مزه آنو اصلا نفکنیم بزه اوزم زخ سابوز نه خیم مزه کوچه گ لامتکل قوی گم مزه بزن اوزم زخ سابوز نه سود فرماسی کل دیگن آخر یک ماشینلره اخالی گه خلاق بیر مسلیگی اوچون یولر تامر لنش کرک مخاله گزاره مسئله از خم یقن وقتی چی ده خال بولش کزده تطلبته منابو تشلندق اسکی بینا ارنده خدی مای کرکیم و چرالی ایزاز مخاله گزاره قد کترش ریجه گه کرتلبته کورساتونی فرگی تیارلیتکن وقتمزده تدبرکار اوز ایتکن کبه عرق ایچین تازلب اطرافگه ارچه درختلاره ایکلگن صورتلارنه اجتماعی ترمقلار ارقالی یبارده یه نواده بیرده که اخالانه قیناب ترگن کچه چراقلارنه خم یقن کنلرده ارنت بیره رکن خلاصه قلب ایتکنده مسکور منزلده ایجابی اوزگرشلار باشلنبده امید قلمز که نوبته گی تشریفلارمز چاقده اسفالت قلنگن کچلار و کورکیم مخال گزاره خم اشکه چشکن بولده شورنده یچمگه مختاج معمالر ایترازلر یوزستن تیارلنگن نوبته گی دستورلرده کرشکن چه خیر دب قلمز